Dikkat! Ushbu video faqat 18 yoshdan katta tomoshabinlar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum. Bugun sizlarga bir Xbet platformasida ro'yxatdan o'tish jarayoni haqida qisqacha ma'lumot beraman. Ro'yxatdan o'tish uchun avvalo platformaning rasmiy sayti yoki ilovasiga kirib, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz. Shundan so'ng telefon raqami yoki elektron pochta orqali hisob yaratish usulini tanlaysiz. Kerakli ma'lumotlarni kiritish jarayonida ayrim hollarda promo kod maydoni ham bo'lishi mumkin. Agar sizda promo kod mavjud bo'lsa, uni shu yerga kiritishingiz mumkin. Masalan, bir Xbet Pro kabi promo kodlar ayrim aksiyalar doirasida taqdim etilishi mumkin. Keyinchalik xavfsiz parol yaratib, ro'yxatdan o'tishni yakunlaysiz. Hisobni tasdiqlash uchun telefon yoki elektron pochtaga yuborilgan kodni kiritishingiz talab qilinishi mumkin. Shuni yodda tutish kerakki, onlayn tikish va qimor o'yinlari moliyaviy tavakkalchilik bilan bog'liq. Faqat qonun ruxsat bergan joylarda va mas'uliyat bilan foydalanish tavsiya etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.